Dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari. Bor, счёт ga solasiz. Aha. Kecha o'sha gaplashgan avtobusda 900 000 so'm. Yo'q, Wi-Fi yo'q, aka, Wi-Fi O'zbekistonda shu bo'lib, qanaqa Wi-Fi bo'ladi? SimKarta bormi? SimKarta beraman. Mana shu nomerda WhatsApp, Telegram bor, pasportingizni tashlaysiz, kela olasiz, aka. Shu 100 so'm. Kelib, to'lov qilib, minasiz avtobusga. Bosamiz, aziz. Ekranga ikki martadan uringlar, do'stlar, подписаться tugmasini bosinglar. Ishlab yurolmaysiz. Yo'q, hozir Rossiya yopib qo'yapti-yu, nomingga olasan, hamma nomini. Layk, подписка sizlardan to'lqin. Bir oygacha ishlab tura. Подписка ni bosamiz, laykni bosamiz, qiziqtirgan savol, avtobusni ko'rsating. Avtobus hozir kiradi. Kanalimizga kirsangiz, avtobusning videolari bor. Hamma yo'q bor. Ketayotgan odamlar bilan suhbat, shuning uchun подписаться qilib qo'ying deyapman. Kanalimizga подписаться qilib, kanalga o'tsanglar, do'stlar, videolar bor, bemalol qiziqtirgan savollarga javob olsanglar bo'laveradi. Layklar bosaveramiz, azizlar. Krasnodarga, Moskvaga, через Москва Санкт-Петербургga, Kazan, Nижний Novgorod. Отдельно, отдельно. Allo. Bitta bitta. Allo. Keldimi? 7, 800, 900 ming. 50 mingda, 50 mingda. 15 ming. 150 oldim. 15 ming. 150 oldim. Bittasi. Ekranga layklarni uramiz, do'stlar. Bunyodmi? Bunyod. Bunyod, плюс. Dasha, что говорит? Tozami, kecha bittasi tashlab ketdi. 200 mingga qanday bilsa bo'ladi? 200 ming farshi. 865. Даша, всех ты любишь, да? 800. Получается. Ekranga ikki martadan urib, laykni bosinglar, подписаться bosinglar. Savollarni yozamiz. Bega bo'lishi mumkin. Bemalol savollarni yozinglar, do'stlar. Так, pulini borganda bersa bo'l. Kerak. Rossiya. Pulini yo'q, bilet bilan ketiladi. Keling, aka. Sizlarda vizitka bormi? Ana shu nomerga qilasizlar hozir. U nomer taksida qoldi. Yoza oling. Qozog'istondan запрет ingiz bo'lsa, только samolyotda ketasiz. Ekranga ikki martadan urib qo'yinglar. Mana ozgina qadimlarni yo'qmi? Rasmga olib. Yoza oling. Ekranga ikki martadan urib, подписка ni bosib qo'yinglar, do'stlar. Qiziqtirgan savollarni yozinglar. Ayting nomeringizni. O'zimiz mana прямой efirda. Bosamiz, gazini bosib tashlaymiz, do'stlar. Nechi puldan? 65. Toshkent, Moskva, Moskva, Toshkent. 94. Нет, я только тебя люблю. Спасибо. Российский kerak bu yoqqa. Qayerda Moskva? Moskva? Moskva, Moskva. Yo'l kiring. Yo'l kiring. Avtobus. Kel. Ekranga ikki martadan uringlar, do'stlar. Laykni bosinglar. Tepada qizarib turgan подписка ni bosib qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Moskvadan ham скоро, Moskvadan ham, xudo xohlasa, прямой efirlar qilamiz, videolar qo'yishni boshlaymiz. Xudo xohlasa. Обратка ham zo'r bo'ladi. Nima yo'q? Nima istaysiz? Ko'rgan ikkita ayol bor. Xo'p. Bitta qovoqni pashkasi bor. Oxirgi ustozam? Oxirgisi, yo'q, oxirgisi shuni. Qanday shu bola? Pashka o'yinda. Qozog'istondan qanday qaytgansiz? O'zim Moskvadan прямо O'zbekistonga chiqdim. Oxirgi O'zbekiston urgan kecha? Ha. O'zbekiston o'rgandim. Muammo bo'lmaydi. 500 rubl cho'nta sog'laring narsa. Nechta bo'ldi deydi? 8. Ikkita нижний bilan birga 3ta. 900 ming so'm. Bilet narxlari 900 ming so'm. Moskvaga necha kunda boradi? 2,5 sutkada yetib boradi. Bo'ldimi bu yoq? Bilet nima? Hozir beramiz. Rubl nechi pul berasiz? 65. So'm kerak emas, уже. Как тебя зовут? Ekranga uringlar, do'stlar, tars tars ekranga ikki marta urib qo'yinglar. Подписка qilishni unutmanglar kanalimizga. Прямой эфир вообще. Allo. Как раз bergan 2000 rubl. Odam keldi. Ha, shundami? Nima yo'q o'sha? Yo'q, shundami? Yo'q, qo'ydingmi?